Hurmatli aziz suhbatdoshim. Keling bir hikoya aytib bering. Bu hikoyani yozish juda ham ajoyib bo'lgan edi. Bir oyoq kiyimi haqida hikoya yozganman. Uni yozish uchun esa bir kun oyoq kiyim kiydim. Shunaqa ham oyog'im issiqdi va kechqurun uyga kelib uni yechib ko'zlarimni yumib bir baxtni his qildim. Kuni bilan azob yedim kichkina oyoq kiyimda. Shu haqda bir narsa yozgandim. Bir kishi poyabzal do'koniga kelibdi. Menga 40-chi o'lchamdagi oyoq kiyimini ko'rsating debdi sotuvchiga. Oyog'ingiz 40-chi o'lcham emas, janob. Sizga 41-chi o'lchamdagi simmos keladi debdi sotuvchi. Sizga yana bir marta aytayapman. Menga 40-chi o'lchamli qora tuflini olib bering. Janob, o'zingizni qiynayapsiz. Men olib beraveraman, ammo oyog'ingiz 41-chi o'lcham. Namuncha qaysar bo'lmasangiz. Menga qarang. Siz o'zi sotuvchimisiz yoki oyog'imni o'lchaydigan mutaxassismisiz? Qarang-da, yodimdan ko'tarilibdi. O'tgan hafta boshlig'im oyoq o'lchaydigan asbob olib kelib beruvdi. O'shani sizda sinab ko'ramiz, oyog'ingizni o'lchaymiz, xo'p? Sotuvchi mijozning oyoq o'lchamini aniqlab, yuzi yorishib ketibdi. Ana, aytmoqmidim? Oyoq o'lchamingiz 41 deb. Menga ishonmasangiz, shu zamonaviy asbobga ishonarsiz. Menga qarang, siz o'zi sotuvchimisiz yoki jinnixonadan qochgan bemormisiz? Men sizga oddiy qilib aytganman. 40-chi o'lchamdagisini olib bering. Nega xo'p demaysiz? Shikoyat daftaringiz bormi? Men sizga nima qildim, janob? Oyog'ingizda zamburug' kasalligi bormi deyman, badbo'y hidiga chidab zo'rg'atdan oyog'ingizni aniqladim. Shikoyat daftaringizga yozmayman. Haqorat qilganingiz uchun men sizni sudga beraman. Nega meni oyog'imda zamburug' kasali bor deb haqorat qilyapsiz? Boring, boring, sudga berasizmi, undan kattasiga berasizmi? Boring. Nima? O'zingiz tufli sotmoqchimisiz? Yo'q. Sizga o'xshagan mijozga sotmayman. Siz o'zi kimsiz? Yo'q, bu yo'q. Nega tuflini olarkansiz? Men hozir tuflini o'zim olaman. Deganida siz o'zi kimsiz? Yo'q, bu yo'q. Tufli olarkansiz, hoziroq chiqib keting, bo'lmasa militsiyaga xabar beraman. Men shu do'konning egasiman. İstesem 50-chi o'lchamli. İstesem 40-chi o'lchamli tufli kiyaman. Xo'jayin, meni ishdan bo'shatishingizni bilib turibman. Faqat bitta savolim bor. Javob bering, nega shu 40-chi o'lchamli tuflini olmoqchi bo'ldingiz? Kiymoqchimisiz? Ha, kiymoqchiman. Sen ham shunday qilib ko'rgin. Oyoq o'lchaming kichikroq tufli kiysang, shunaqa azoblanasanki, baxt nimaligini tushunasan. Men baxtsizni unutib qo'yganimda kichik oyoq kiyim kiyib o'zimni azobga qo'yaman va kechki payt uni yechganimda baxtiyor his qilaman o'zimni. Hayot falsafasini yana kashf qilaman. Nega istasam 50-chi o'lchamli oyoq kiyaman dedingiz? Rostdan ham shunaqa qilib kiyaman dedingiz? Bilasanmi? Hayot falsafasi aslida juda oddiy. O'zimga mos kelmaydigan maqsadni oldimga qo'ysam, ko'chada katta tufli kiyib sharmanda bo'lganimni yana bir marta his qilish uchun shunday qilaman. Senga ham maslahat beraman. 50-chi oyoq o'lchamli kiyimni bir kun kiyib yurgin, birovning maqsadi senga katta kelishini o'shanda bilasan. Debdi. Buni tushkunlikka nima daxli bor deyishingiz mumkin. Daxli shundaki, agar sizni libosingiz, maqsad libosingiz, ya'ni hayotingizda bo'lib o'tayotgan voqea hodisa sizni orzularingizga kichkinalik qilsa, siz depressiyaga tushasiz. Siz oldingizga qo'ygan narsalar sizga kattalik qilsa, ya'ni unga kuchingiz yo'q, lekin katta narsa qo'yib olgansiz, siz depressiyaga tushasiz. Mana shuni otini siz real hayotda yashashingiz kerakligi deyiladi. Va maqsad ham insonni depressiyaga tushiradi.
agar kichkina bo'lsa. Qo'lingizdan ko'p narsa keladi, lekin siz o'qimayapsiz. Qo'lingizdan ko'p narsa keladi, energiyangiz yig'ilib turibdi, charchamayapsiz, yoqmayapti uy yumushlari. Sababi ulardan bezor bo'lib ketdingiz. Agar sizga yana o'zingizni ichki sifatlaringizni dunyoga keltiradigan iş, kasb, yangi yo'nalish, yangi o'rtoqlar taklif qilinganda siz depressiyadan chiqardingiz. Chunki hozirgi holat xuddi 40-tufliga o'xshaydi. Sig'maydi sizga, kichkina keladi, yoqmaydi. Yoki sizda kuchingiz yetmaydi, katta 50-chi oyoq kiyim kiygan deysiz. Va unga kuchingiz yetmaganligidan orzu qilyapsiz o'qishga kirishni, ammo o'qishga kira olmaysiz, sababi o'qimagansiz, sababi xotiringiz pastlik qilgan, pand bergan repetitorda yaxshi o'qiy olmagansiz va siz yana depressiyaga tushasiz. Nima qilish kerak? Bugungi kundagi vaziyatdan foydalanib, kichkina bo'lsa kattaroq, sekinlashtirib maqsad qo'yish kerak, katta bo'lsa to'g'rilash kerak. Sizga sizni azobga qo'yadigan darajasidan voz kechish kerak. Buni psixologlar tilida agar juda ham katta o'zingizga nagruzka, zo'r qish bergan bo'lsangiz, bu kasbiy kuyish deyiladi. Ya'ni professional kuyish deyiladi. Professional vigorani deyiladi rus tilida. Bu ham insonni depressiyaga tushiradi. Ya'ni siz bo'yningizga olaverasiz, olaverasiz, qilishim kerak, qilishim kerak, lekin unga na vaqtingiz yetadi, na imkoniyatingiz yetadi. Lekin qilishga majburman deb avval 6 soat, keyin 7 soat, keyin 10 soat, keyin 12 soat go'yoki ishlaverasiz. Qancha ko'p ishlasangiz, shuncha nagruzka bo'yningizga o'zingiz olaverasiz. Mana shu ham kasbiy kuyish ham og'ir kuyishlarga, ruhiy azobli kuyishlarga, ya'ni ko'p zo'r qish beryapsiz, go'yoki hech narsa qila olmayotgandek, hech narsaga ulgura olmayotgandek, qo'lingizdan hech narsa kelmagandek sezaverasiz. Bu ham oxir depressiyaga olib keladi. Nima qilish kerak bu vaqtda? Keling, miyangizda bir taftish o'tkazing. Siz kimdan qo'rqasiz? Nima uchun shu insondan qo'rqasiz? Bilasizmi? O'sha insondan nima kutishni aniq bilmaganligingiz uchun undan qo'rqasiz. Masalan, doimo o'ziga xos fikrlaydigan, harakatlarini aniq tushuntira olmagan insondan nima kutishni bilmaysiz va bu mavhumlikdan cho'chiysiz. Agar baqirishini aniq bilganingizda, bunga tayyor turardingiz va qo'rqmasdingiz. Sizga pulsizlik bilan qiynashini bilganingizda, shu pulsizlikka tayyor turardingiz va qo'rqmasdingiz. Kasal bo'lganingizda, shifoxonaga borib dori bermasligini bilganingizda, o'z ehtiyojingizni boshqa yo'llar bilan ta'minlardingiz va qo'rqmasdingiz. Hayotingizda har bir mavhumlik, gumon bu qo'rquv. Biror narsaga nisbatan mavhumlik sizga qo'rquv beradi. Nima qilish kerak? U insonlardan nima kutishni bilmay mavhumlikda turganingizda oddiy bitta yechim bor. Shu insondan kelishi mumkin bo'lgan har bir so'z, qaror va harakatlarga oldindan tayyor bo'ling. Qo'rqmang. Har bir yechimdan yo'l topsa bo'ladi. Ammo mavhumlikda yechim yo'q. Mavhumlik ertaga qanday yashashni, bu inson bilan qanday munosabat qilishni yo'lsizlikka yetaklaydi. Bu mavhumlikdan voz kechish yengilishdir. Kimligingizni bildirmasangiz, biladigan yo'limga yuraman deyish yengilishdir. Faqat aniqlik, birlikdagi rivojlanish orqali maqsadga erishasiz. Mavhumlikka qul bo'lish eng katta ojizlik. Shuning uchun o'zingizga erkinlik bering. Ertangi kun qanday bo'lishdan qat'iy nazar, bizga shu muammolarni yechishga kuch berilgan. Qo'rqib yashash bu har nafasda yengilish. Qo'rqib yashash olovning uch boshli tilidagi otashdan qochishdir. Tinch va sokinlikdagi suvga aylaning.
Suv qayerga quyib yuborsa ham o'z yo'lini topib ketaveradi. Hozir nima qilishni bilmay turgan holatlaringizni eslang. Mana shu depressiya. O'sha joyda ayting. Qanday yechim bo'lishdan qat'iy nazar, shu yechimga tayyorman deng. Shunda siz qo'rquv orqali, ikkilanish, mavhumlik orqali paydo bo'lgan depressiyadan chiqasiz.